Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Juda yaxshi xushxabar, chunki o'zbek adminlari tomonidan yaratilgan bir ajoyib sayt haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bu shunchaki risk yoki omad. Har tomonlama qarasangiz, go'zal qaddi-qomat sayt haqida ma'lumot berishni boshladi. Mana marhamat sunnat degan joylarini aytgan holatda sayt haqida ma'lumot berishni boshlayman. Sayt juda ham ajoyib dizaynda va eng muhimi o'zbek adminlari tomonidan sof o'zbek tilida yaratilgan sayt bo'lganligi uchun ham ishonch bilan tavsiya etyapman. Ya'ni kim men bu yerda tushuntira olmay qolgan narsalarni bemalol o'zingiz sayt orqali tushunib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Buning uchun xohlagan brauzer orqali kirishingiz mumkin. Men prosta mana shu telefonni o'zimning brauzerdan kiryapman. Saytimizning nomlari ham juda bir ajoyib omad-loto.ru. omadloto.ru sayti. Sayt o'z ish faoliyatini kuni kecha boshladi. Hozirda ticket ya'ni o'ynalgan lotereyalar soni 18 ta, pul to'landi 21 kishiga, 21 rubl. Ilkin ishtirok etayotganlar 16, bugun plus 3 bo'lsa 18 kishi, 19 kishini tashkil etmoqda. Saytdan qanday ro'yxatdan o'tamiz degan sizni savol qiynayotgan bo'lsa, birinchi navbatda e'tibor bering. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bir marta bosasiz. Xuddi boshqa loto saytlar kabi bunda ham через ВКонтакте registratsiyadan o'tasiz yoki Одноклассники yoki Facebook. Men через ВКонтакте ro'yxatdan o'taman, kirish tugmasini bosaman va hozir ВКонтакте profilim orqali saytga tashrif buyuraman. Va mana kirib kelganimdan so'ng e'tibor berayotgan bo'lsangiz, qilingan stavkalar, ya'ni qilingan o'sha lotereya o'yinlari 3 marta o'ynaganman. Va yutgan yutuqlarim mana tikilgan qonunga belgilangan pullar miqdori mana 384 rubl bir marta aylantirib raskrutni aylanma bo'lgan va bu yerda sizlarga e'tibor qaratishingizni iltimos qilardim. Bu yerda mana kiwi kashalot ham mavjud. Ya'ni bu yerga o'zbek kiwi kashalotlarini ham bemalol saqlan qilish imkoniyatiga egasiz. Sayt 100% to'lab beradi. Adminlar bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'langan holatda ushbu videorolikni tayyorlashga qaror qildim. Odatda o'zbek adminlar tomonidan yaratilgan saytni men umuman videorolik qilmayman, chunki ishonchni oqlashmaydi ko'pincha. Mana ko'rib turganingizdek men o'z kiwi kashalotimni saqlanib qildim. Siz ham bemalol kiwi kashalotingizni saqlanib qilib olib o'z ish faoliyatingizni boshlasangiz bo'ladi. Demak, bu yerdagi bo'limlar bilan bir-bir tanishib chiqamiz. Birinchi navbatda mana o'yin bo'limiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda minimal tikishingiz mumkin bo'lgan pul, ya'ni saytni o'zi sizga 2 rubl bonus beradi. Ana shu 2 rubl bonusdan foydalangan holatda o'yinni davom ettirib ketishingiz mumkin. Va qolgan mana shu foydalanuvchilarni ham taklif etardimki, deylik, mayli o'sha 2 rubldan bonus olishni boshlasangiz, hatto o'zbek o'yinchilar birgalikda mana shu yerda lotereya o'ynab ko'rishimiz mumkin. Ya'ni loto o'ynab ko'rishimiz mumkin. Men bu yerga misol uchun 1 rubl stavka qilaman va tikish tugmasini bosaman. Demak, stavka qabul qilindi. Diqqatni e'tibor bering, bu yerda 26-27 sekund bo'lib, 8 sekund sanog'i boshlanar ekan va kim yutib, kim qolishi endi hamma o'zi ayon bo'ladi. Xudo xolasi saytdan albatta pul chiqarish jarayonini ham ko'rsataman, chunki men o'zim saytga pul solmoqchiman. Faqat hozir bitta saytdan pul chiqishini kutib o'tiribman. Demak, soniyalar sanog'i ketdi. Mana bu yerda xuddi shu tartibda pul tikiladi. Boshqa qatnashchilar bo'lsa, ular ham pul tikish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ketdi o'yin. Sunnat Azizov men tikkan stavka turibdi bu yerda. Va aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek, 1 rubl 1 rubli 8 kapek. 2 kapeki bu saytni o'zini adminlariga ketadigan pul, ya'ni komission tizim. Mana bu yerda o'yinda yutganligim haqidagi ma'lumot bo'lib turibdi mana. Sunnat Azizov. Bu yerda boshqa o'yinchilar o'ynagani, yutgani, yutqizgani shu haqda ma'lumot berib turibdi. Sayt 100% to'lov jarayonida xohlang Payer, xohlang Kiwi kashalotlaringizni bemalol chiqarib olish imkoniyatiga egasiz. Mana bu yerda plus bo'lsa pul solish tugmasi turibdi. Pul solish tugmasi Payerda minimalni 2 rubl, Free Kassa orqali esa deylik o'sha Kiwi orqali ham bemalol pополнение qilish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Mana bu yerda esa pul chiqarish bo'limi turibdi. Pul chiqarish mana ko'rib turganingizdek, avtomatik eng Payerga 12 rubl, Yandex ga pul chiqarish, Kiwi ga pul kamida chiqarish 120 rubl ekan. Kommentariyada albatta siz saytdan yana nimalar kutayotganingizni yozib qoldirsangiz, men adminlar bilan aloqaga chiqqan holatda saytga o'zgartirishlar kiritaman. Bajarildi mana Kiwi ni tanlab, miqdorni yozib tappet to'lash tugmasini bosamiz va pul chiqarish, ya'ni bizga pul kelib tushadi. Saytlar sayt 100% to'lov jarayonida barcha-barchaga tavsiya etaman. Mana bu yerda bonus olish imkoniyatiga ham egasiz. Bonusni olish tugmasini bossangiz, mana bu yerda ВКонтакте profilga obuna bo'lishni so'raydi. Yo'q. Bu sayt boshqacha yaratilgan ekan. ВКонтакте profilga obuna bo'lish so'ramaydi, lekin 23 kopek bonus berdi. Har 24 soatda bir marta mana shunaqa bonus olish imkoniyatiga egasiz aziz do'stlar. Yana qanaqa bo'limlar bor? Mana referral. Referral bo'limi orqali mana shu linkni ko'pib kooperativ qilib olib, do'stlaringizga tarqatib siz referalni daromad olishingiz mumkin. 5% referalni daromad 5%, ya'ni o'sha siz chaqirgan odam
qilayotgan daromaddan sizga 5% summa kelib turadi. Sayt juda ham ajoyib. To'g'risi, ishonchli adminlar bo'lgan uchun ham videorolik tayyorladim. Albatta, barcha-barchaga tavsiya etgan holatda videorolikni yakunlayman. Bizdan uzoqlashmanglar va ertaroq saytda o'z ish faoliyatingizni boshlang. Hamma-hammaga omad. Juda katta ko'ring daromad degan holatda videorolikni yakunlayman. Xayr aziz do'stlar, bizdan uzoqlashmanglar.